Mavlono Jaloliddin Rumiy butun bashariyat faxr bilan tilga oladigan buyuk mutafakkir va betakror ijodkordir. Uning mashhur Masnaviyi, ma'naviy asari esa inson qalbini poklaydigan, hayotga teran ma'no bag'ishlaydigan bebaho hikmatlar xazinasidir. Ushbu asarni mutolaa qilish orqali siz hayotga boshqacha nigoh bilan qarashni, sabr, shukr, muhabbat va komillik sirlarini anglashni o'rganasiz. Biz siz, aziz kitobxonlar uchun Masnaviydan eng sara pandu hikmatlarni jamlab, ixcham va qulay saylanma shaklida taqdim etdik. Mazkur saylanmani o'qishni har bir kitobsevar, ayniqsa ma'naviy kamolotga intiluvchi insonlarga tavsiya etamiz. Ishonamizki, bu kitob sizning qalbingizga nur, fikringizga chuqurlik va hayotingizga ijobiy o'zgarishlar olib kiradi.